Barchaga salom aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan Uzibir Ro'liq. Bugungi videoligimizda Battle Keyboard degan o'yin o'ynaymiz. Mana ovozi ham zo'r. Yog' anaqa o'ynaymiz. Yog' keyboard. Birinchi marta o'ynayman. Iltimos like va obuna bosinglar. 2Kga harakat qilyapman. 1Kga harakat qilyapman. Besplatно. Rotchilik oshirib olaylik. Chaqatish bo'lyapti uzun. Tozalasam ham qatyapti. Odam ko'pligidan. Davay. Ovoz zo'r. Ozg'ina boraman, kutib turinglar. O'chikka qaror qildim, o'zidan qatyapti ekan. Qatishlarga uzr so'rayman. Keyingi safar albatta qatmaydi qilamiz. Iltimos like va obuna bo'lsanglar. Shuncha mehnat qilyapmiz. Bir dona like bosinglar. 3 dona победа. Ikkini oldi endi. Endi ozgincha mashq qilib olib videoni yoqaman hozir. 3 ta победа. Yana 3 ta победа. Yana 3 ta. Barcha topib oldim mana yerda. Qaranglar, barq topib oldim o'yinda. Ovoz ham zo'r ekan, yoqdi menga. Iltimos like va obuna bo'lsanglar. Kuniga video olyapman, sizlar bosmayapsizlar. Shu bitta knopkani bosib qo'yinglar, bo'ldi. Sizlardan nima ketdi? Ko'zlaringni bosib qo'yinglar, bo'ldi. Mana 3 ta победа. Ovoz zo'r ekan. Ikki ming oldi. 7 bo'ldi o'yinimiz. Qani ko'raylikchi qanchalik tez yurar ekanmiz. Like va obuna bo'lsanglar. Reklama kerak bo'lsa aytaveringlar. Kanallarni bepulga reklama qilaman. Давай. Mana bu yoqqa keldi, давай olamiz. Ovozlari zo'r ekan. Ovoz zo'r ekan. Keyingi qanaqa video olay, keyingi video roliklar aytib kommentariyada yozib qo'yinglar o'z izohlaringizni. Qaysi o'yinda olay keyingi videoda. Tilim uncha kelmayapti bugun. Aytdim, unutib ko'ramizmi? Do'stlar, xayr. Sizlar bilan o'zi bir Roblox bo'lganda bugungi videolarimiz negadir kam bo'lib qoldi. Uzr so'rayman. Iltimos like va obuna bosib qo'yinglar. Xayr, sizlar bilan o'zi bir Roblox bo'lganda.